Er xotin arazlashdik. Navbatdagi adabadi. Suvga bo'kkan doka ro'mol 3 kunda ham qurimadi. Gapirmaysiz, yozilmaysiz. Garchi duk-duk yurak urar. Tunda hatto yotoqda ham o'rtada bir devor turar. Bir devorki qalin baland, qush ham uchib o'tmasdayin, go'yo uni qurib ketgan Iskandarul Zulqarnayn. Bir devorki o'rgimchak to'r, nafis nozik tuziladi. Qaysar g'uruq bo'lmasa-yu, puf deb qo'ysang buziladi. Deyishadi araz 3 kun, 3-kun keldi mana. Yarashishim kerak bugun, urushmayam qolayin-a. O'ziniga tortishdimman, hech qachon haq bo'larmidim? Mana qancha dilxiralik. Xo'p deb qo'ysam o'larmidim? Go'yo oltin qo'rg'onsiz-u, darvozangiz taqataq berk, kalitingiz 32 soqchi poylab turadi tek. E'lon qildim shu qo'rg'onga ishq muhabbat urushini. Boshlavordim Iskandarning buyuk harbiy yurishini. Qo'shinlarim, nazokatim, ishva jilva latofatim, afsus ular sonidan ko'p jangda ko'rgan talofatim. Qoshlarimni kamon qilsam, nigohim zarb bo'larmikin? Sochlarimning mushk o'qidan shu qo'rg'on zabt bo'larmikin? Qo'llab ko'rdim 100 xil usul, sarhadidan o'ta olmadim. Poytaxtiga muhabbatning bayrog'ini tika olmadim. Devoringiz metin ekan, zambaraklar topsammikin? Soqchilarin g'urur degan qilich bilan chopsammikin? Tugamas bu mahoraba, yo o'lish yo qolish kerak. Jon ketsa ham shu qo'rg'onni olish kerak, olish kerak. Agar olsam ne qilishni bilar edim. O'zimga generallik unvonini berar edim. Har lahzada ming bor yurak maydonlari qonlanadi. Endi menga makru hiyla askar bo'lib yollanadi. Tufulingizni ichiga bir oq atirgul solib qo'ydim. Yostig'ingiz oq jildiga I love you deb yozib qo'ydim. Kostyumingiz cho'ntagidan olma chiqarib bu ham o'git, xati ham bor yozib qo'ydim. Tanishaylik yaxshi yigit. Siz uyib qovoqlarni men tomonga qaramaysiz. Qo'lim cho'zsam jimjiloqni uzatishga yaramaysiz. O'zingizcha befarqdaysiz, lek yig'laysiz so'lib qolsam. Ne bo'ladi shu arazda? Yo siz yo men o'lib qolsam. Voy Xudo ko'rsatmasin erga osiy bo'lmoqlikni, do'st, birodar, qo'shni jigar araz holda o'lmoqlikni. Yelkangizni qitiqlayman, jimsiz sirli yo'talaman. Belingizdan achon qilib oq bayrog'im ko'taraman. Yorishadi yuzlaringiz uchrashganday Xizr bilan, o'ligini ham tiriltirsa bo'lar ekan-a Xizr bilan. Deyman men bir kanizingiz, siz podshoh bo'la qoling, kulib orasiz, zo'rg'a turgan ekansiz-a, o'la qoling. Ura, urush tamom. Ishq qo'shini qushdi zafar, jismim bo'ylab 72 tomirimda ketdi xabar. Dono sharqning ishi qiziq, o'ylab ko'nglim zavqqa to'lar. Ayol shunday sarkardaki, bosh ekkanda g'olib bo'lar. Har uyda bir oltin qo'rg'on, har uyda bir zo'r sarkarda. Er xotin shunday shirin ro'zg'or qilar o'zbeklarda. Hop degan she'r o'qib beraman. Qaynona bilan kelin nogoh aytishib qolib, ketdi ota uyiga kelin bolasini olib. Jiringladi telefon, oldi yigit onasi, qo'ng'iroq qilayotgan o'g'lining qaynonasi. Assalomu alaykum, xudojonim aylanay, mullakamlar omonmi, kuyov o'g'lonim qalay, bolalar yetib keldi, o'tirishibdi mana, guringlashib yayrardik birga kelganingizda. Nabirangiz bir shirin, katta qilib qo'yibsiz, yoqimtoyligin ko'ring, quyib qo'ygan o'zingiz. Kuyov bolamga o'xshab aql chiqar ko'zidan, bobasiga tortganda nur yog'ilar yuzidan. Omon bo'ling baxtimga, rahmat sizga xudojon. Qizingiz gul yashnab sizdan keltirdi salom. Nega kelganini bildim, qo'limda adab cho'pi. Har narsasi bormi shu? Tugab qopti xo'p-xo'pi. Xo'p-xo'psiz qolgan bo'lsa qiynagandir sizni ham, sal bo'lmasa hijolat qilar ekan bizni ham. Yaxshi ham jo'natibsiz. Taxminimiz chin chiqdi. Ko'ngliga qo'l solgandik, kibr degan jin chiqdi. Hozir o'sha jinini bo'g'ibgina o'ldirdik. Qo'yni qo'nji cho'ntagin hop bilan to'ldirdik. Qiz uzatgan hovlida balandpasni ko'rganmiz, tomorqani bariga hop ekib qo'yganmiz.
Uy joyimiz hop-hopdan, hop-hopdan suv nonimiz. Ba'zida shu hop-hopning qo'lidadir jonimiz. G'aram qilganmiz uyga, o'sha hop-hopni terib, jo'natamiz qizlarga 3-4 tugunni berib, bolalaringizni ham qudangiz olib ketdi. 4 qop hop bo'ladini mashinga solib ketdi. Siz ustoz, u talaba, har yumushni o'rgating. Hop-hopi tugab qolsa, darrov menga jo'nating. Kelinim kelin oldi. Kelin bo'lib kuydirgan. Gap qaytarib to'ydirgan. Ketib qolib kuydirgan. Kelinim kelin oldi. Nihoyat u jonona o'zi bo'ldi qaynona. Keliniga parvona. Kelinim kelin oldi. Maqtanar kelin balam chiroyli o'zimdalam. Shahlo ko'z qoshi qalam. Kelinim kelin oldi. Yuzlaridan yog'ar nur, labi g'uncha, tishi dur, dedim hali shoshmay tur. Kelinim kelin oldi. Mushugini degan pisht, cho'mchig'ini degan kisht, ana qiyomat urush. Kelinim kelin oldi. Shahlo ko'zlar o'qrayib, har ko'rganda xumrayib, nayzasin olsin sayib. Kelinim kelin oldi. Chimirilib qalam qosh, yuragingni qilsin g'ash. Vaqtincha o'pish yalash. Kelinim kelin oldi. O'zingday idish yuvsa, qolmaydi butun kosa. Choynaging tutar hassa. Kelinim kelin oldi. Qo'polligidan uni chang yutkuchmi supurgi buzilib bitsin kuni. Kelinim kelin oldi. 3 kunlab keri o'tsin, chochiqlaring chiritsin, bir ko'ningni sovutsin. Kelinim kelin oldi. Gap bermasdan o'zingday sayrab tursin bulbulday. Tomoshangni bir ko'ray. Kelinim kelin oldi. Boshlab uyda talotum, ovsinga qilsin hujum. Deyman salom alaykum. Kelinim kelin oldi. Isrof qilib boringni, chaypasin ro'zg'oringni, shu qiz bersin dodingni. Kelinim kelin oldi. Endi bilasan mana, qaynona bo'lish nima? Ajabgina bo'ldi-ya. Kelinim kelin oldi. Tavba tavba, nima bu? Yuragimda kek qayg'u, axir uyimda to'y-ku. Kelinim kelin oldi. O'zing kechirgin Alloh, inson bo'lmas bexato. Shukr deb qilay duo. Kelinim kelin oldi. Axir unda yosh edi, yo'nilmagan tosh edi, beaql bevosh edi. Kelinim kelin oldi. Sekin gapirib maqtab, duolar qilib alqab, yo'lga soldim-ku aldab. Kelinim kelin oldi. Dedim tejamkor bolam, menga madadkor bolam, o'rgilay onam onam. Kelinim kelin oldi. Kir yuvar oppoq, idishim ushar yumshoq, minnatdor kosa tovoq. Kelinim kelin oldi. Qilib sabr bardoshni, oqizmay ko'zdan yoshni, pishirdim shu xom oshni. Kelinim kelin oldi. Sabr qildi marhabo, g'o'radan bitdi holva. Endi qilayin duo. Kelinim kelin oldi. Kuyov bolam, o'z bolam, mani qora ko'z bolam, tilimda bir so'z bolam, qizim yomon, siz yaxshi. Erka bolam arslonim, oyim turgan osmonim, qo'lingizdadir jonim, qizim yomon, siz yaxshi. Yigit bormi sizday mard, yuragi toza, begard, ikki dunyo ko'rmang dard. Qizim yomon, siz yaxshi. Biz temir, siz tillosiz. Biz omi, siz mullosiz. Biz nodon, siz donosiz. Qizim yomon, siz yaxshi. Qizimni o'zi ahmaq, yurardi sizni maqtab, bir keptida arazlab. Qizim yomon, siz yaxshi. Tiriklik deb yursangiz, uy joyim deb tursangiz, nima qilibdi ursangiz? Qizim yomon, siz yaxshi. Ro'zg'or hujum bo'ladi, goh kamib goh to'ladi. Xotin degan ko'ladi. Qizim yomon, siz yaxshi. Bolam, sizda ixtiyor, bo'lmaylik ozor bezor, o'rtada bolalar bor. Qizim yomon, siz yaxshi. Ko'p yashang, yuzga yeting, qiz tushkurni af eting, aldab suldab olib keting. Qizim yomon, siz yaxshi. Ishlamay yotsangiz ham, mast bo'lib qotsangiz ham, choynakni otsangiz ham, qizim yomon, siz yaxshi.
bo'lsangiz ham mayda gap, yursangiz ham o'ngichap, men hamisha siz taraf. Qizim yomon, siz yaxshi. Sog'ligida sizniki, o'g'liniki, qizniki, kasal bo'lsa bizniki. Qizim yomon, siz yaxshi. Taqsirimsiz, xo'jamsiz, qimmatbaho o'ljamsiz, o'zim ochgan jo'jamsiz. Qizim yomon, siz yaxshi. Marhaboxon uqqanim, go'ngga quncha suqqanim. Gunohim qiz tuqqanim. Qizim yomon, siz yaxshi. Jon dadasi, bugun bayram, tashvishlardan olaylik dam. Yoningizda boray men ham, onangizni ko'rib keling. O'tirgandirlar kun sanab, kep qolar deb yo'lga qarab, soqol olib sochni tarab, onangizni ko'rib keling. Boring xushro'y so'lim bo'lib, kuyovlarday po'rim bo'lib, yayrab ketsin sizni ko'rib, onangizni ko'rib keling. Sho'rvabob zo'r go'sht olamiz, qovurg'ali tush olamiz, cho'ntagiga pul solamiz, onangizni ko'rib keling. Bozor qilib yo'l-yo'lakay olsa gilos u qulpinay, ko'k chuchvara qildim atay, onangizni ko'rib keling. Yo'qlamaysiz men aytmasam, eslamaysiz eslatmasam, so'rang biling nimasi kam, onangizni ko'rib keling. Erim dedi ko'rib keldim, kechagina borib keldim. Kechangiz ham qursin dedim, onangizni ko'rib keling. Kechaga ham 10 kun bo'ldi, bechora sog'inib o'ldi. Sizni boqib nima ko'rdi? Onangizni ko'rib keling. 4 bola bir onasizlar, ba'zan malol olasizlar, topolmayam qolasizlar. Onangizni ko'rib keling. Kenja o'g'il qo'lidalar, goh payga, goh to'ridalar, murosaning yo'lidalar. Onangizni ko'rib keling. Ukangizni fe'li torroq, gap gapirmang biron chatoq, maqtab qiling ko'nglini choq, onangizni ko'rib keling. Topib olib bir bahona jiqillashib turmang yana, siqilmasin sho'rlik ona, onangizni ko'rib keling. Ayting senga rahmat ukam, omon bo'lsin kelinim ham, siz tufayli sog' tinch onam, onangizni ko'rib keling. Gulday qilib qarayapsiz, oq yuvib oq tarayapsiz, kuniga siz yarayapsiz, onangizni ko'rib keling. Yolvarib deng onangizga, biz bilan ham yashang birga, olib ketay uyimizga, onangizni ko'rib keling. Ko'nsalar qani marhabo, xizmat qilib olsa duo, rozi bo'lar edi Alloh, onangizni ko'rib keling. Ko'ylak olib qo'ydim mana, toza ipak yumshoqqina, o'zim tanlab oldim deng ha, onangizni ko'rib keling. Siz ko'tarib bora qoling, duoni siz ola qoling, tez kiyining, bo'la qoling, onangizni ko'rib keling. Muhabbat vizasi. O'qidim go'zal hikmat, sizni yaxshilaringiz, ahli ayoli bilan yaxshi bo'lganlaringiz. So'kinib jaranglatdi erim o'z xonasini. Hoy ruchkammi kim oldi? Ey o'sha onasini. Dedim voy tilingizni, zahar bormi qatida? Bunday huniy so'z yo'q-ku o'zbekni lug'atida. Eskina yoshlikda qanday yigit edingiz, bitta tabassumingga jonim fido derdingiz, dedi. Yigitchilikda aytgandirma aytganda, o'sha gap turarkanmi yosh 50 ga yetganda, 50gimda sevgi deb boshim qotirmay mani topib ber. 50 so'mga olgan ko'k ruchkam qani? Dedim, telefon raqam yozgandim, oling mana. Dedi, 1000 bor aytaman mana narsamga tegma. Kabinetim, yo'lagim, izim, soyam, vujudim, qo'lingni tekkizmagin bari mani hududim. Hayol sursam yo'talib hududimni buzmagin, hattoki tushimga ham taqillatmay kirmagin. Yashash kerak tartibli, saniki bu saniki, cho'qilash yo'q, tegish yo'q, maniki bu maniki.
Xafa bo'ldim. Muhabbat to'ydan keyin o'larkan. Erkak kishi ham shuncha pastlab ketsa bo'larkan. Donishmand bo'lar yoshda ongi shuncha tormikin? Bu dunyoda jentelmen erkaklar ham bormikin? Alam qildi o'zimga. Rushkasini olganim, 50 so'mcha qadri yo'q ayol bo'lib qolganim. Shuni sekin aytsa-ku, baqirib so'kinmasdan, gah deganda qo'liga qo'nmasam odammasman desa, ko'rmadingizmi? Ruchkam yo'qoldi poshsho. Desam, uzr kechiring, men olgandim Mavlono. Desa, hijolat bo'lmang, borligingizga shukr. Menga sirdosh ham xona, yorligingizga shukr. Meni ruchkamda sizga talpinib turar o'zi. Sizni ko'rganda menday o'g'il uylading alhol, qiz uzatding yig'ib mol. Nafasini qattiq ol, qutilasan. Endi challar chaqiriq, har shaharda har qiliq. Mol ketar sandiq, qutilasan. Shu bilan bitsaydi ish, ham quvonchu ham tashvish. Kerak sunnat to'y qilish. Qutilasan. Sunnat bo'lgan yosh bola, yasanar ota-ona. Ko'tar qarzi hasana, qutilasan. Goh qiz kelar tumtayib, ikki yoqqa gapchayib, o'zi oppoq beayib. Qutilasan. Qo'lida bir bolasi, qornida bir bolasi, yomonmish qaynonasi. Qutilasan. Goh sho'xlik qilar kuyov, gapi keladi darrov, bar joningga egov. Qutilasan. Kelin boshlasa g'alba, bu ko'rganlaring holva. Astag'firulloh, tavba. Qutilasan. Qo'lin qo'yib beliga, sapchib tursa eriga, botib g'azab teriga. Qutilasan. O'g'ling boshlaydi. Siz ko'p edi dunyoda qiz, shuni o'zingiz topgansiz. Qutilasan. Tug'ib qo'yganing uchun, boqib qo'yganing uchun, sandan olishar uchun. Qutilasan. Har kun bahor, yoz u qish chiqib turar bir tashvish. Bu ne hayot, bu ne ish? Qutilasan. Bolang puli xaltada, sana puling o'rtada. Bu ham yangicha moda. Qutilasan. Erkagu xotin yana haydashadi mashina. Omon kelarmikina? Qutilasan. Eshikka qarab zir, na osh va na non tatir. Iching to'la xavotir. Qutilasan. Ko'chadagi moy yutar, uydagilar qon yutar. Bu kunlar qachon o'tar? Qutilasan. Ota-ona toki bor, bolaga qul xizmatkor. Boshqa izoh ne darkor? Qutilasan. Ey marhabo bechora, so'rab olishsa yana qitilganman deysana. Qutilasan. Uylab joylab g'alvaning zo'rrog'iga tutilasan. Qutilasan. Zamonaviy ertak. Bir cholning Nexia'si Mercedesga urildi. Mercedesning chirog'i sindi tushdi, surildi. Bo'g'ilib cholga dedi Mercedesning egasi. Bilasizmi qanchaga tushar buning chegasi? Bitta chirog'in o'zi $1000 bitmaydi. Hatto mashinangizni sotsangiz ham yetmaydi. Chol dedi, bolam to'xta, xudodan-ku bo'lsa ne, ko'rsataman bir narsa. Mashinamga o'tirki. Qo'ynidan bir xumchani olib shivirladi chol. Bizga ko'k choy damlab kel. Hoy jin, qani chiqa qol. Xum ichidan chiqib jin choyni qildi muhayyo. Yigit yoqasini ushlab dedi, astag'firulloh. U bunday mo'jizani ko'rmagandek hech qachon. Dedi, shu xumchangizni menga soting otajon. Chol so'zladi, bu xumcha menga qolgan otamdan. Bu esdalik narsani senga qanday sotaman? Yigit cholni avradi. Mercedesni beraman va ustiga 10 million so'm ham olib kelaman. Bir lahzada xumchaning bozori ketdi qizib. Yigit Mercedesini cholga berdi o'tkazib. Xumni
uyga olib kelib ishqalada chiqdi jin, hamma hayron jin dedi. Nima qilay xo'jayin? Xotinimga, qizimga mashina, taqinchoqlar, o'g'illarimga zavod, fabrika, hovli, bog'lar, menga esa bir yurtning podsholigini bera qol. Menga ne sotganini ko'rib qo'ysin laqmachol. Mercedes ham matoqmi? Men haydayman samolyot. Yo'q, qo'limda bo'lsin. Butun bir aeroflot. Qo'rqib ketib yigitga shoshmang dedi jin. Kimga nima dedingiz? Tushunmadim xo'jayin. Siz aytgan narsalarni qila olmayman chindan. Chunki men bor yo'g'i choy damlaydigan jinman. Buzilib atrof muhit ne kunlarga somadi. Hatto ertaklarda ham haqiqiy jin qolmadi. Alqissa yigit xumni jinga otib uribdi, chol Mercedesda zuv kira qilib yuribdi. SMS. Shekspir davri o'tdi, boshqacha el turmushi. Tamom boshqacha hozir er-xotin urushi. Nima endi ro'molcha? To'rburchak latta-da jo'n. Hozir rashk sababchisi zamonaviy telefon. Uydagi kelinlar ham bilmam nima ovlaydi, qachon qarama erin telefonini kovlaydi. Sim qoqqan bo'lsa agar bir shubhali raqamga, suhbatlari albatta aylanadi janjalga. O'lmaganda Shekspir zamon dardim bilardi. Otelloni albatta ayollardan qilardi. Tasavvur qiling, janjal bo'layapti hovlida. Otelloning telefoni Dezdemona qo'lida. Rashk o'tida qovurilar, sho'rlik Dezdemona oy SMS deb topolmas o'ziga joy. Sog'indim, keling debdi. Qaysi mahov, qaysi bez, kim yubardi aytasan? SMS, oqmanmi? Voy yuragim sanchadi. Telefoning meni bir kun talqon qilib yanchadi. Ozayapman aqldan, g'azablarga to'laman. Otello, aytmasang dunyoga o't qo'yaman. To'xtatolmas hech narsa, na bola, na do'stiyor, ko'zlariga qon to'lib jinni bo'ldi tap-tayyor. Deyman, hoy Dezdemona, xudo olsin fe'lingni, bitta SMSni deb yeb qo'ydingmi esingni? Qorayaloq eringni suyuqligim bilarding. Telefon o'lgurini kovlab nima qilarding? Qay it bilan gaplashib o'lmasmidi? O'zingni bilmaganga solib yursang bo'lmasmidi? O'zingni bos, to'xta deb yopishaman qo'liga. O'ylabmanki shunchaki qo'rqityapti yo'liga. Dezdemona eshitmas, SMS der paydarpay, Otello jim ishtonin ho'l qilib qo'ygan boladay. Rashchi ayol qaslansa, hech dushmanlik yetmaydi. Shayton bo'yniga mingach, g'idipida ketmaydi. Dezdemona dod deydi, noinsof, bediyonat, hali samma xotinga qiladigan xiyonat. Menga xanjar beringlar, MTSmi bilayin, uyali tarmog'ini jondan judo qilayin. Ko'zlari ola kula, qo'liga olib turib, Otelloning telefonin sindirdi yerga urib. Bo'g'ib ham o'tirmadi Shekspir o'ylaganday. Achchiq ustida bir ish qilmasaydi, voy o'lay, voy dod deydi Otello. Yotganicha chalqancha, ne qilding ablah xotin? Ro'molcha ber, ro'molcha. Tilini tishlab turib azbaroyi og'riqdan sho'ling qurg'ur Otello ketib qoldi hushidan. Ko'zini ochsa kiyganmish oppoq libos, o'ngmi tez, oldiga qizil rangda yozilganmish SMS. Bu abonent tarmoqdan uzilib uxlatilgan, har qanday aloqaga cheklashlar o'rnatilgan. Xayol qurg'ur opqacha, shu qoldi she'r bo'lmagan. Shekspir ham bunaqa tomoshani ko'rmagan. Dezdemona kelinlar, bosib oling o'zingizni. Oilam deb ba'zan haqqa yumasiz ko'zingizni. O'ylamang, telefon uning shunchaki bir keragi. Aslida u erkakning qo'lidagi yuragi. Shuning uchun uning ichi to'la sir va asrorga. Hammomga ham o'zila olib kirmas bekorga. Ba'zi sirlar bor, bilsang yuragingga g'am tushar. Bilmasang peshonangga bitta tirish kam tushar. Marhaboga gapim shu. Ko'lmakdan kit ovlama. Esing bo'lsa eringning telefonini kovlama. Hay o'lan jon o'lan, kelin keldi yo'lni och.
ne ko'z bilan ko'rayki, kelin yarim yalang'och. Sharqning qizi bo'lganda bo'lib sharmi hayosi, bunchalar ochiq sochiq bo'lmasidi libosi. Kelin qaydan so'radim bitta kelinoyidan, kesatdi shu qishloqning Parij degan joyidan. Yo tavba, o'zimizni qizimizmi bu hali? Otabeklar kumushlar kiygan liboslar qani? Ko'ylagi uzuq yuluq, yelkalari yap-yalang, voy o'lay, qo'ltiqlari ko'rinyapti-ku, qarang. Ayol kishi bo'lsam ham junjikib ketdi etim. Ko'krak yarim ochilib, bo'p turibdi bir yutum. Bu libosda qizlarni ko'rgandim kinolarda. Bo'lar edi g'arbdagi ko'ngilachar joylarda. Yozilardi u joylar eshigiga hammasin, 16 ga to'lmagan bolakaylar kirmasin. Yopiqqina bo'lmasmi axir Sina degan joy? Hamma ko'rdi, kuyovga nima qoldi endi voy? Yirtilib ketganmikin yoki ochgan jo'rtaga? Qaynotasi uyalib chiqib ketdi ko'chaga. O'g'lin so'kar ichida, qanday bo'g'ilmay tursin? Uni u, buni bu deb topgan xotining qursin. Badaniga qarasam oriyatdan qaqshayman. Xotinlar hammomida o'tirganga o'xshayman. Qaynona yelkasini yoping deb imlayapti. Yanga der, yopay desam kelin unamayapti. Qaynonasi darg'azab, ichida der to'y o'tsin, kuningni ko'rsataman qiz bo'lmay beting qursin. Ro'molin uchi bilan bekitib olib og'zini, kampirsholar uyalib chetga olar o'zini. Namoyishga ochilgan bo'yin qo'ltiq yanoqlar ko'zi bilan yeb qo'ysam deb turibdi bo'ydoqlar. Qanday chidab turibdi? Kuyov munchalar royish, kelinning ziynatlarini qilib qo'yib namoyish. Kuyovga qaradim-u, orim kelib bo'ldim lol. O'tiribdilar akam, tirshayib olib bemalol. Shom bo'ldi, tugadi to'y. Karnayning o'chdi uni. Tamom bo'ldi, ming shukr. Ochiq yelkalar kuni. Qas qildim to'y qilaman qizim Osiyoxonga, sharqona to'y liboslar chiqqanida do'konga. Oddiy falsafa. Dunyoda ko'paydi folbinlar, taqdirni aytguvchi kohinlar. Kiprik qoqiningcha ne bo'lar? Allohdan boshqasi bilmaydi. Bilasan suv bo'lar daryoda, bilasan ne hislat tilloda. Shunday bir ishlar bor dunyoda, Allohdan boshqasi bilmaydi. Bilmaysan ne ushlar barmog'ing, bilmaysan ne tutar qarmog'ing. Dunyoda qancha vaqt turmog'ing, Allohdan boshqasi bilmaydi. Kimningdir boshiga qor yog'ar, kimningdir boshiga zar yog'ar. Osmondan qayerga ne yog'ar? Allohdan boshqasi bilmaydi. Qay boshga baxt qushi qo'narin, bulutning qay yurtga jo'narin, quyoshning qay kuni so'narin, Allohdan boshqasi bilmaydi. Qancha oy tug'ilib to'ladi, qancha gul ochilib so'ladi, kim qachon qayerda o'ladi, Allohdan boshqasi bilmaydi. Aytganmish qaysidir bir nomard, yaqinda bo'larmish qiyomat. Bo'ladi qachon va qay soat, Allohdan boshqasi bilmaydi. Tug'ishin homilador onaning, taqdirin chaqaloq bolaning, o'g'ilmi qizligin homilaning, Allohdan boshqasi bilmaydi. Kofir deb qilmagin malomat, Xoliqdir qilguvchi hidoyat. Nasibang do'zaxmi yo jannat, Allohdan boshqasi bilmaydi. Olimlar qotirar boshini, titkilab tuproq u toshini, ko'hna bu dunyoning yoshini, Allohdan boshqasi bilmaydi. O'qi, bil, tafakkur qil, ammo xudolik talashma marhabo. Qayerda ibtido, intiho, Allohdan boshqasi bilmaydi. Ayol edim bir jahon, go'zal, quvnoq, sog' omon. Rangim bo'ldi zafaron, qizim arazlab keldi. Er aynib turganmish, kim bilandir yurganmish, bir shapalaq urganmish, qizim arazlab keldi. Bo'ldi deydi qizishib, peshonasi tirishib, ketarmish ajrashib, qizim arazlab keldi. Dedim ayib o'zingda, qo'pol so'zingda, pardozi yo'q yuzingda, qizim arazlab keldi. Derdim kulib kutib ol, tergamasdan so'ra hol. Silab siypab yo'lga sol, qizim arazlab keldi. O'zma qo'ymay yurmagin, qovoq solib turmagin.
eski ko'ylak kiymagin, qizim arazlab keldi. Jonim bolam bitta bil, ering poshsho, ering pir. Tilginangni shirin qil, qizim arazlab keldi. Bolalari qaysar sho'q, qaramasang bosar cho'q, tumda yadi qisang do'q, qizim arazlab keldi. Deya olmayman to'xta hoy, pardalarim shaltoqloy, kavushlarim poyma-poy, qizim arazlab keldi. Akalari avaylab, bolasin turar maqtab, tegib ketar bitta gap, qizim arazlab keldi. 15 kun bo'lgan kuni sog'inar o'z uyini, poylar erini yo'lini, qizim arazlab keldi. Uy g'alvaga to'ladi, do'sti dushman biladi, qochib ketkim keladi, qizim arazlab keldi. Kamib kulgu xandasi, qaynar erim zardasi, sabr qiling dadasi, qizim arazlab keldi. Dardim to'lib toshodur, yurak o'ynab shoshodur, qon bosimim oshodur, qizim arazlab keldi. Marhabo xon dil yarim, to'kildi bolu parim, xabar oling do'stlarim, qizim arazlab keldi. To'y qilib kelinchak tushirdim, o'zimga o'zim ish oshirdim. Men endi tushundim, birovning bolasi uyimda. Baqirmang dadasi, sekin-ey, ovozingiz biram tekin-ey, uyimning qaytiga bekin-ey, birovning bolasi uyimda. Hammaga qilaman iltifot, tilimga bo'laman ehtiyot, ko'chaga chiqmasin axborot, birovning bolasi uyimda. Kelinlik bir kelar yayrasin, Allohim iltifot aylasin, qozonim go'sht bilan qaynasin, birovning bolasi uyimda. Sporoq kiyingin voy qizim, ibrat bo'l kelinga hoy qizim, onangni tushungin oy qizim, birovning bolasi uyimda. Yordam qil, siqib ber o'smasin, baxtini yo'lini to'smasin, sovchiga yomonlab qo'ymasin, birovning bolasi uyimda. Chimirilmasin deb qoshlari, avaylab shu kelin poshshani, sizlab haydayman pashshani, birovning bolasi uyimda. Koyishar erkalab kulasan, kelinga mayli deb turasan, boshingga tushganda bilasan, birovning bolasi uyimda. Nonini kuydirsa mayliga, idishni sindirsa mayliga, advokatman o'sha layliga, birovning bolasi uyimda. Bolam der gapirsam uf bo'pti, bilmadim balki kuf suf bo'pti. O'g'lim ham qo'shilib jub bo'pti, birovning bolasi uyimda. Mayli men qaynona qaynamay, kelinam teg yursin aynamay, bu ham bir ko'rgilik aylanay, birovning bolasi uyimda. Mehrla ko'ngillar boylanar, qahrla yuraklar loylanar, bir kun o'z bolamga aylanar, birovning bolasi uyimda. Marhabo der ichim kon do'stlar, uchrashib turaylik jon do'stlar, hasratdan yuragim qon do'stlar, birovning bolasi uyimda. Quyilmadi hech erim, ichim to'la o'kinish. 50 yoshdan oshsayam araq ishrat so'kinish. Shunday bezor bo'ldimki, zirillardim kesayam. Xafa bo'lmasdim agar javobimni bersayam. Oxirati ne bo'lar? Endi Alloh biladi. Naqqoshligini tashab sudxo'rlik ham qiladi. Yalinama, yoshmasiz, namoz o'qing dadasi, jon omonat, o'lim haq desam qotar ensasi. Bu odamni tek qo'ysam endi shunda o'tadi. Agar bir gap bo'lsa ham naq do'zaxga ketadi. Voy xudo saqlasin, qo'rqitaman do'zaxdan. Parvoyi palak bir kun gap boshladim jannatdan. Dedim daryosida may, tubida lal durlar bor. Dadasi, jannatda 15 yoshli hurlar bor.
qomatlari kelishgan, harirdir ko'ylaklari, ko'rinib turar shundoq boldirin iliklari. Biqinlari tasmaday semizmas manga o'xshab, rohat qilasiz nafis barmoqlarini ushab. Ko'zlaringiz qamashar badanining nuriga, faqat pok erkak loyiq jannatning bu huriga. Dedi-yu erimning lovilladi yuzlari, o'sha hurni ko'rganday dedi yonib ko'zlari. O'ylabmanki jannatda meva-cheva bor xolos, unga qanday kiradi? O'rgatib qo'y iltimos. Dedim ichishni tashab, halol hunar kasb qiling, xulqingiz bo'lsin go'zal, sudxo'rlikni bas qiling. Alloh deb do'st bo'lasiz. Ilm, hunar, san'atga, poklik va iymon bilan kiriladi jannatga. Dedi, hurdan rashk qilib, hurpaymaydimi pating? Dedim, ming bor roziman, iloyo qo'sha qaring. Tongda meni uyg'otdi, yuzi to'la nur bilan, bir qo'lida joy namoz, bir qo'lida gul bilan. Dedim, hay, nima bo'ldi? Nega tegdingiz gulimga? Dedi, ilinib ketdim jannatdagi xurimga. Alloh Allah, qoyilman dedim ko'ksimga urib. Shu yerga ham bir gapni bo'lar ekan uqtirib, tutagan shamchiroqqa quygan kabi moyini, voy shu qaysarni ham topdim nozik joyini. Boshladi yangi hayot, chizdi go'zal naqshlar, hatto chet eldan kelib sotib olar muxlislar. Yashar qalbi jismi pok, el yurtini sevadi, vaqt topib ba'zan hatto tenis o'ynab keladi. Endi bizning Mavlono menga qilar nasihat. Har so'zida 100 ma'no, har ishida 100 hikmat. Undan bezor bo'lgandim. Kulsangiz ham aytaman. Bugun uni shu yoshda sevib qoldim qaytadan. Hatto o'sha qurlardan rashk qilib qoldim andak. Jannat eshigidan ham mo'ralab tursam kerak, darvozasiga yozib qo'yaman shu she'rimni. Ey jannatning hurlari, xafa qilmang erimni. Sizga loyiq qilguncha araqxo'r kishimni yerdan terib olganman, singan qancha tishimni. Yorildi qancha kursi, qancha eshik oynaklar, uchib o'tgan boshimdan qanchalik ko'p choynaklar. Mehnatini men ko'rdim, oqdi qancha ko'z yoshim, rohatini siz ko'ring. Jannatdagi kundoshim, erim qayta yosharib, yoningizga kirgandam duo qilib qo'ying bir marhabo sho'rlikni ham. Siz haqda bir eshitgan erkak holi shu bo'lsa, nima bo'lar ekana, o'zingizni bir ko'rsa. Ko'ksing yonib ketarkan, sevib qolsang agarda, o'qigandim men buni qaysidir bir asarda. Erim gul olib keldi, menga berdi ayvonda. Bir-birini imlashib, kelinlarim hayronda. Qotib qoldim hayratdan. Ne bo'ldi bu kishiga? Tushunolmay lol edim bu dunyoning ishiga. Yig'lavordim baxtimdan, yaratganga tashakkur. Qariganda bo'lsa ham qadr topdim, ne shukr. Qanday nozik guldasta, qoyil qoldim didiga. Deysiz go'yo yosh yigit ot sevgan qiziga. Shuncha go'zal bo'larmi? Oddiy atirgul, nargis, g'unchalari yo'rgakda. Tikonlari ham nafis, gulday go'zal bo'lib ketdi. Erimning qosh ko'zi ham 10 ming so'mdan kamiga olmagandir o'zi ham. Shuncha pulga bu gulni sevganidan olganda, ba'zan piyola otsa debman ko'ngli qolganda, sevmaydi deb o'ylabman, qaramasa qayrilib, sahar bo'lmasa bir yili ketay debman ayrilib. Erim o'zi jentelmen, erim o'zi mehribon, urib turtigan bo'lsa, aslida o'zim yomon. Ba'zan tortishib qolsak, qolmasidim bir gapdan. Yuvosh turganim bilan men ham chakana basman. Shu bugundan sevaman, baqirsa ham mayliga. Bir lahzada aylandik Majnun bilan Layliga. Guldastani guldonga solib qo'ydim avaylab. Shu bugun pardoz qilay erim uchun ataylab. Tosh oynaga boqdim-u, uyalib ketdim faqat. Meni xotin qilib yurgan shu odamga ming rahmat. Qani bel, qani yelka, qani qosh, qani kiprik. La'nat senga ayolni chalg'itgan tirikchilik. O'sha kuni o'zimga kashf qildim bir oyat. Bepardoz yurish erli ayol uchun jinoyat. Sozladim qosh ko'zimni, botib shirin xayolga, bir soatda aylandim ko'hlikkina ayolga.
tugab qopti o'lsina, atirlarim bir qimmat, kelinlardan so'rashga bo'larkansan hijolat. Omon bo'lsin shu yerim, oldiraman zo'ridan. Max Factor, Mary Kay, Ariflame har turidan qilib qo'ydim orasida sochu turmaklarimni. Yangilashim kerak bir ichki ko'ylaklarimni. Taqildi necha yillar unutilgan munchog'im, guldastaning hidiga to'lib ketdi yotog'im. Bu bir buyuk kun edi, gado yetganday tojga, misol rasul kabi yuksalgandim merojga. Shu kun erim ham go'yo nur sochardi olamga, Iso Masihday bo'lib kirib keldi xonamga. Meni ko'rib ko'zlari katta ochildi, qo'lidagi gazeta yerga tushib sochildi. Nazokat bilan sekin dedim, rahmat gul uchun. Shu topda ko'zlaridan sochlar edi uchqun, qimmatdir deb noz bilan yuzlarimni yopib oldim. Erim dedi, bilmadim, yo'lakchadan topib oldim.